Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun biz infarkt insultga sababchi bo'luvchi ateroskleroz haqida gaplashamiz. Men Sharif Namoz Faxriddinov, Osiyo Med Hospital klinikasi asoschisi, 11 yillik tajribaga ega vrach kardiolog. Bugun bizning mehmonimiz Po'latov Vohidjon Istanovich, 14 yillik tajribaga ega vrach kardiolog. Marhamat Vohid aka. Assalomu alaykum. Sizga assalomu alaykum. Rahmat chaqirganingiz. Bugun biz ateroskleroz haqida gaplashamiz. Ateroskleroz nima? Ateroskleroz bugungi kunda keng tarqalgan kasalliklardan biri. O'zingiz bilasiz, ateroskleroz bizda infarkt insultning asosiy sababchilaridan bittasi hisoblanadi. Ana oxirgi mustaqillik yillarida xalqimizning farovonligi oshgan sayin yeb ichish yaxshilandi, o'zingiz bilasiz. Hammamiz yaxshi yeb ichamiz, tem bo'lib o'zbek xalqni oshxonasi dunyoda birinchi o'rinda turadi. Mazali ovqatlar bunday vaqtda yog'li ovqatlar, boshqalar aterosklerozga sabab bo'ladi. Aterosklerozning o'zi nima aslida? Bu arteriyalarni yog' bilan tutilishi. Odatda arteriyada uchraydi, venada tabiatda venada uchramaydi. Arteriyalarda shunaqa narsa bu, mana bu yerda o'zi ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu yerda sog'lom arteriya ko'rsatilgan. Sog'lom arteriya ichida endoteliyasi bor. Mana bu yerda nimasi yo'q. Bu sog'lom odamning arteriyasi. Vaqt o'tishi bilan yog'li ovqat ko'paygandan keyin mana sariq poloskalar paydo bo'ladi. Ularga nimada endoteliy ostida, endoteliy shunday qavat, himoya qavati, uni ostida yog' yig'ilish boshlaydi. Hali bu ateroskleroz emas, lekin jiroviy poloska deydi bizda haligi fan tilida. Vaqt o'tishi bilan bu mana bunday tomirni ichki tomoniga qarab o'sadi. Mana bu yerda lekin aslida yana bitta qismi bo'ladi, tomir tashqi tomoniga. Bu mulyajda ko'rsatilmagan. Tomir tashqi tomonda o'sadi, lekin ichkari tomoni joyda bo'ladi. Bu yerda o'zi ichkari tomonga o'sgan. Vaqt o'tishi bilan ichkari tomonga o'sgandan keyin mana buni qarang, obyomini, kengligini. Mana bu yerda kengligi qanday to'rayish boshlagan. To'raydiki bu organga qon beruvchi tomir. O'sha organda qonlanish yomonlashadi. Bu odatda stenokardiya ko'rinishda yoki bosh miyada qonlanish buzilish ko'rinishida keladi. Ya'ni xotira pasayishi, bosh miyada bo'ladigan bo'lsa, yurakda bo'ladigan bo'lsa og'riqlar, ya'ni xalq tushunishi uchun stenokardiya bu yurakdagi og'riqlar nagruska vaqtida yoki tez yurib ketishi kimgadir. Vaqt o'tishi bilan bu og'ir asoratlanishi mumkin. Ya'ni mana bu ustidagi qavati yoriladi-yu, bu yerda tromb paydo bo'ladi. Mana aterotromboz deydi. Mana shu aterotromboz o'tkir asoratlar olib keladi. Birdan infarkt bo'lib qoladi yoki ishemik insultga olib kelishi mumkin. Buni xalqimiz yaxshi biladi, lekin hamma ham bunday bo'lmasligi mumkin. Lekin xalqda sal aterosklerozni boshqacha tushuntirish uchun vrachlar tromb paydo bo'ldi deydi. Bu hamma ham aterosklerozga to'g'ri tushuncha emas, chunki trombsiz ateroskleroz ham bor. Uni oldini olayotgan vaqtda ham tromb eritish mumkin, aterosklerozni eritish qiyin. Tromb tez eritish mumkin, lekin aterosklerozda bu narsani nima qilib bo'lmaydi. Endi ekvivalentda ishlatishadi. Trombni ateroskleroz o'rnida bu uncha to'g'ri tushuncha emas. Shu ateroskleroz haqida qisqacha shu. Ateroskleroz sabablari va tekshirish qanday tekshiriladi? Sabablari faqat yo'q desak to'g'ri emas, chunki shunaqa kuzatuvlar bor. Qonda xolesterin tekshiramiz. Bu ko'p tekshirish nimalarida bor. Частный klinikalar ham bir hisobda hammasida bor. Davlat klinikalarida ham, poliklinikalarda ham ko'plarda o'sha paydo bo'lgan, lipid inspektor deydi. U vaqtda ham sal to'xtalamiz, chunki hamma narsasi yo'q u yerda. Bu xolesterin normada bo'lib ham ateroskleroz bo'lishi mumkin. Bu yerda bir nechta muammo bor. Bittasi qon bosimi muammosi. Gipertonik, ya'ni qon bosimi bor bemor uzoq vaqt qon bosimi bilan yuradigan bo'lsa, normal xolesterinda ham, ya'ni yog'ligi yemagan taqdirda ham ateroskleroz paydo bo'lishi mumkin. Bu alohida sababi. Lekin gohida shunday bo'ladi, qon bosimi ham joyida, xolesterin ham joyida. Lekin biz tekshiradigan xolesterinlar u yerga bo'lmasa, ya'ni bizda odatda keng tarqalgan xolesterinlarni tekshirishadi. Haligi qisqacha qilib aytsak, zichligi yuqori bo'lgan foydali xolesterin ko'ramiz, zichligi past bo'lgani bu, zichligi o'ta past bo'lgan. Bizga zichligi pasti xavfli, o'ta pastini ahamiyati kamroq, keyin zichligi yuqorisi. Trigliserid ham xavfli. Keyin trigliserid ham tekshiriladi. Trigliserid sal aterosklerozda to'g'ridan-to'g'ri rol o'ynamaydi. Trigliserid ko'proq nimaga diabetda roli bor. U diabet uchun kerak, o'zini maxsus ko'tarishdan keyin alohida trigliserid uchun davolanadi. Lekin bu bilan xolesterin, ya'ni ateroskleroz tugab qolmaydi. Bu yerda bitta muammo bor, endi O'zbekistonda desak ham bo'ladi. Lipoprotein mali A degan nima bor, ya'ni kichkina A. Buni mana bu bizlar lipid inspektorlarda ko'rish iloji yo'q. U uchun maxsus reaktiv kerakda.
Namoz Faxriddinovich, bizda Buxoroda nima deb o'ylaysiz? Bormi bu tekshirish? Lipoprotein. Buxoroda birinchilardan bo'lib yo'lga qo'ydik. Osiyo Med Hospital klinikasida lipoprotein kichkina A ni tekshirishni boshladik. Yaxshi. Lipoprotein maliya bo'yicha shunaqa ma'lumot bor. Odatda u xolesterin normada bo'lgan vaqtda ham lipoprotein maliya ko'p bo'lishi mumkin. Uje siz bunga bo'lmasa allaqachon qiziqqansiz, bu yaxshi xalq uchun. Chunki Yevropa, Amerika ma'lumotlariga qaraganda 10% aholimizda normadan bo'ladi ekan. Normasi 50 milligram desilitr. 30 dan 50 gacha norma. 30 dan 50 gacha. 50 dan bo'lganda xavf tug'diradi. Ateroskleroz tezlashtiradi. Agar biz asosiy kasalligi va fonoviy kasalligi davolab borsak, ateroskleroz sal sekinlashishi mumkin. Lekin shunday holatlar bor, misol olaylik, lipoprotein kichkina A 180 milligram desilitrdan oshadigan bo'lsa, u vaqtda asoratlar ko'payib ketadi. Ya'ni bizni davolashimiz foyda qilmaydi. Nima uchun lipoprotein maliya xavfli? Xolesterindan ko'ra xavfliroq. U ham faktik xolesterin, lekin u xolesterindan ko'ra turi. Lekin odatdagi xolesterindan ko'ra xavfliroq. Xavfligini nima bilan asoslash mumkin? Odatdagi xolesterin mana bu bilyashkada mana yig'iladi. Nimada? Yig'iladi, tamom. Boshqa katta muammo paydo qilmaydi. Lekin bu lipoprotein maliyada yana ikkita qo'shimcha narsasi bor. Bu nimasi bor? Trombogenlik xususiyat deydi. Tez tromb paydo qiluvchi xususiyatga ega, keyin vaspalin chaqiradi. Vaspalin chaqiradi, biron vaqt bu bo'yicha ham to'xtalamiz. Bilyashka, ya'ni aterosklerotik bilyashka hamma ham xolesterin hisobidan katalashmaydi. Uni ostida yallalanish paydo bo'lsa, yallanish hisobidan ham katalashar ekan. Shunday. Bunday vaqtda lipoprotein maliya ko'p bo'ladigan bo'lsa kasallarda tezroq razvit bo'ladi. Buni o'zi xalq orasida ham bor. Bizda tarqaluvchanlik taxminan Rossiya danisi bo'yicha Rossiyada 13-15% deyapti. Ya'ni bu degani 100 ta odamdan katta odamdan 18 dan o'tganlardan 15 tasida bor degani. Bor degani. Lekin ayrimlarida taxminan 100 tadan bitta bo'ladi, adabiyotlarda 250 tadan bitta degan. Bu kam emas. 250 tadan bitta degani, misol Buxoroda hozirgi aholimiz sonini oladigan bo'lsak, 2 millionga yaqin aholi bor-da. 250 tadan bitta deydigan bo'lsak, bu taxminan 9 mingga yaqin odamda bo'ladi. O'ylang, 9 mingga yaqin odamda bu ko'p degani. Juda ko'p. Juda ko'p miqdorda bo'lishi kerak. Haligi nima, biz aytgan o'sha 180 milligram desilitrda ko'pi. Unday vaqtda bemorlarda nima muammo bo'ladi? Endi bu oilaviy genetik muammo, nasldan naslga o'tadi. Agar shu tekshirish bo'lsa, kasallar uchun yaxshi. Qanday ma'noda? Shunaqa holatlar bor. Xalqimizda hozir meditsinamiz rivojlandi, stent qo'yish, aorta kanalini shurtlash bor. Xalqimiz ishonmay qo'ygan. Shu savolni bermoqchi edim. Mana eshitganmiz, qo'shnimiz yo mahalladoshimiz yo tanishlarimiz stent qo'ydirgan. Bir oydan keyin yo 2 oydan keyin, 6 oydan keyin ahvol og'irlashib yo повторный infarkt berib kasal olamdan o'tib qolgan. Bunga qanaqa? Bu yerda bir nechta muammolar bor. Endi stent qo'yishdagi muammolar hozir kunda kam. Ayrim stent bir xil kishida yaxshi kechadi, ayrim kishilarda yomon kechadi. Haligi ana shu aytganingizdek og'irlash holati bo'ladi, foyda qilmaydi, bemor o'lim bilan tugashi mumkin. Aytganingizdek 6 oy, 1 yil bormasdan bemor o'lim bilan tugashi mumkin. Keyin xalqimiz ishonmay qo'yadi stentga. Endi ularda ham gumonida asos bor. Bu yerda asosiy muammo nima uchun og'irlashyapti? Bu lipoprotein kichkina A bilan bog'liq deyishyapti. Qancha kichkina nima baland bo'lsa qonda miqdori oldindan aniqlash kerak. Ya'ni bilamizki, menimcha Buxoroda hali yo'q. Bu tekshirish ko'pgina viloyatlarda yo'q bu tekshirish. Bu ana shu bilan aniqlashimiz kerak va shunga qarab chora ko'rishimizga to'g'ri keladi. To'g'ri, men shu o'zim ham qiziqib, izlanib o'qib ko'rdim. Germaniyada lipoprotein kichkina A ni ko'rmasa, bemor koronagrafiyaga olinmas ekan. Ya'ni stent qo'yilmas ekan. Qachonki shu analiz ko'rilsa, o'shanga qarab turib koronagrafiya qilib, stent qo'yiladigan bo'lsa, stent qo'yishar ekan. Ko'rmasdan turib koronagrafiyaga mumkin emas ekan. O'sha lipoprotein kichkina A ni ko'p bo'lgan kasallarda stent odatdagi bemorlardan ko'ra og'irroq asoratlanar ekan. Ya'ni asorat tezroq bo'ladi, ko'proq bo'ladi. Haligi bir necha oyga kelib yana stent qo'yishga to'g'ri kelib qoladi. Lekin bizda vaqtimizga tekshirishmaydi. Nima deb o'ylaysiz? Agar bizda o'shani
aniqlasak, keyinchalik maxsus davosi bor. O'qigansiz. Aferez degan narsa bor. Qonda o'sha yog'larni yechib olishimiz kerak maxsus filtrlar yordamida. Buni tashkillashtirib bo'ladimi? Buni tashkillashtirib bo'ladi. Xudo xohlasa o'zi maqsadimiz ham, niyatimiz ham shu o'zi. Hozir birinchi analizni yo'lga qo'ydik, ya'ni tekshirishni boshladik. Xo'p, endi tekshirish davomida endi o'sha kasal kontingent hammasi yig'ib boriladi. 1 oyda jami yo 6 oyda qancha kasal shu analizdan o'tdi, necha foiz sog'lom, necha foizda kasallik mavjud. Lipoprotein kichkina A moyilligi analizda yuqori chiqyapti. O'shanga qarab turib davolashni yo'lga qo'ymoqchimiz. Ya'ni Aferens degan o'sha apparaturasini olib kelib shu g'ijdonda shuni tashkil qilmoqchimiz aka. Shu maqsad shu. Xalq uchun ancha foydali ekan. Chunki kuzatuvlar shuni aytadi, hozir to'g'risi target dorisi yo'q, ya'ni o'zini davolovchi dorisi yo'q. Gohida biz ishlatadigan dorilar lipoprotein maliyani ko'paytiradi. To'g'ri, endi bu oqibatni yomonlashtiradi deyolmaymiz, lekin asosiy dorisi chiqqunga qadar aytishlari bo'yicha 25-26-yillardan shu yil yana yillarga bitta bir nechta dorilar tekshirishdan o'tib chiqadi. To bizga yetib kelgancha 4-5 yil kerak. Endi hozir mana statinlardan qaysi birini ko'proq ishlatiladi bunaqa paytda? Statinlar bizda endi o'zi keng tarqalgani, endi qanaqadir modaga moyillik bor, meditsinamizda ham atorvastatin, rozvastatin ishlatiladi. Lekin atorvastatin, rozvastatinlarda lipoprotein maliyani ko'paytiruvchi, ya'ni lipoprotein kichkinani ko'paytiruvchi pobochkasi bor, endi 20%. Lekin bu to'g'ri oqibatni yomonlashtirmaydi. Oqibatini yaxshilashtirmaydi. Yaxshilashtira olmaydi. Agar ko'p baland bo'lsa yaxshilashtira olmaydi. Olaylik 180 dan baland bo'lsa yaxshilashtira olmaydi. Oqibatini ulучшениеga olib kelmaydi. Agar 50 dan baland, 70 bu mana arada bo'lsa, to'g'ri fonoviy nimani xolesterinni kamaytirish orqali oqibatni yaxshilash mumkin. Demak, 60-70 da chiqadigan bo'lsa, bersak bo'ladi. Bersak bo'ladi qo'shimcha. Lekin pitivastatin degan statin bor. Bizda hali yo'q u pitivastatin. Adashmasam Yaponlar ixtiro qilgandi. Bu statinda tushiruvchi ta'siri bor. Lekin u yerda 10% tushiruvchi ta'siri haqida gapirishadi. 10% bizga hech narsani o'zgartirmaydi. To'g'risi 180 yoki 190 yoki 200 chiqadigan bo'lsa, 10% u hech narsani o'zgartirmaydi. Ya'ni o'sha xavfli diapazonda qolaveradi. Ya'ni yuqori riskda qoladi. Hozircha qo'limizda, misol Rossiyada aferez qilishadi. O'sha yog'ni qondan ajratib olish filtrlar bilan. Oyda 2 marta ekan, bilmadim filtrlari qancha turadi, no bemorning umri bebaho. Chunki u olib kelayotgan bemorlar olib kelayotgan stentlar yoki koronar shuntlar, ularni yashashga bo'lgan xohishi bebaho narsa, u intilishi. Unday vaqtda menimcha endi to'g'ri aferens bu hozircha oxirgi davosi bo'lib turibdi. Endi tabletkalar, statinlar ko'psi tekshiruvda turibdi. Endi savol tug'iladi. Bunda aferensda oyiga 2 marta qilinganini hisobidan bu degani har oy, ya'ni umri davomida qilinadimi degan savol tug'iladi-da. Aslida umri davomida. Kuzatuvlar 18 oy deydi, ya'ni 1,5 yilda o'tkazilgan tekshirishlar regressni aytgan. Kasallar qaytib stent qo'ymagan, og'riqlari kamaygan, nagruzkaga chidamligi ortgan, yana bizda o'sha kardiologik muammolar kamaygan. Vyjvamizga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilgan. To bu kimdir o'zi butun umr oyiga 2 marta olamanmi degan nimani o'ylaydi. Agar unda chiqqan bo'lsa, hozircha butun umr haqida emas, hozircha to dorisi chiqqancha o'ylashimiz kerak. Ya'ni 6 oy yo 1 yilda uzoq shunaqa. 6 oy, 1 yil, balki 2 yildir O'zbekistonga kirgan, balki 4 yildir. Lekin u o'zi hech narsa qilmasa ham, o'sha aferezni olib kelgan taqdirimizda yo'qda bo'sh tursa ham, u biladi oqibati yomon bo'lishini. To dorisi chiqqancha yashash kerak, asoratlarsiz yashash kerak. Bu vaqtda menimcha keyingi savolim lipoprotein kichkina A ni qanchalik to'g'ri tekshirish? Bizda Buxoroda bilishimcha yo'q. Oblastda, boshqa oblastlarda ham ko'plarda yo'q. Toshkentda bor yo'qligini yaqindan bilmaymiz. Zarurat masalasida bizda rekomendatsiya chiqadi, guideline deydi. 21-yilda Yevropa ateroskleroz assotsiatsiyasi bor, обществоsi bor. O'shalar rekomendatsiyani yangiladi. 2010da boshqa qildi, 2021da yangilandi. U yerda aytayapti. Har bitta vzrosli kishi, ya'ni 18 yoshdan o'tgan kishi umrida bir marta tekshirish kerak. Bu birinchi masala. Agar deydi avlodida bo'lgan bo'lsa, ya'ni semeyni atrasatni anamiz deydi bizda, ya'ni avlodda infarkt, insult o'tkazgan bo'lsa, ota-onasi misol 50, 45-50 yoshlar, mana shu yosh kishilarda klinik olmishgacha
ular обязательно tekshirishga. Ya'ni yurak qon tomir kasalliklari, infarkt olgan yo insult olgan bemorlar bo'ladigan bo'lsa, avlodda shu topshirishga Ular topshirishga. shart. O'zi umuman infarkt bo'lmaganlar ham hayotda bir